Salom do'stlar, Toni Ferguson jangidan keyin Green uni ko'ziga barmog'ini tiqqanligi uchun bu jang uni mag'lubiyatiga sabab bo'lgani haqida gapirib bergandi. Green bo'lsa bunga javob berdi. Toni aytdiki, "Matt Taylor'dan uni barmog'imni ko'ziga tiqqan ekanman. Uni chalg'itgan ekanman va jangimni o'zim tomonga qilgan ekanman. Bu narsaga qo'shilmayman. Men jang davomida ko'p ish qildim. Shunga bu mavzuda gaplashmoqchi emasman," deb aytib o'tdi Green. Do'stlar, siz bunga o'zingizning fikringizni bildiring. Bu haqda nima deb o'ylaysiz? Bundan-da qiziqarli xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Bitta dahshat like bosing, yangi bo'lsa kanalimizga obuna bo'linglar. Men bo'lsa boshladim. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuvi janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 000 so'm beriladi. Juda ham yomon xabar, Kevin Gastelum va Shavkat Rahmonov jangi bekor bo'ldi. Kelvin gaplari. Menda yomon xabarlar bor. Mani Shavkat Rahmonov bilan jangim bekor bo'ldi. Men tirsak bilan zarba o'tkazib yubordim va bu meni burnimni sindirdi. Men hammadan uzr so'rayman. Shavkat Rahmonov va uni jamoasidan ham uzr so'rayman. Men jangni 11 noyabrga ko'chirishni so'radim va ular menga buni beradilar deb o'ylayman, deb aytib o'tdi Kevin Gastelum. Ammo UFC hali javob bermadi. Shavkat Rahmonovning bo'lsa bunga javobi shunday edi: "Sani hududingda Meksika mustaqil kunida jang qilishga rozi bo'ldim va endi jang qila olmasang, bu meni muammoyim emas. Endi sani navbating. Meni hududimda jangni qabul qil. Abu Dhabi UFC 294 da. Yoki bu yomon g'oya ekanini tushundingmi? Va sanda dieta bilan muammolar bor. Buni esdan chiqarding," deb aytib o'tdi Shavkat Rahmonov. Do'stlar, juda ham zo'r trash talk. Albatta, Abu Dhabida bu jang bo'lsa yaxshi bo'lardi. Menimcha Kelvin Gastelum bunga rozi bo'lsa kerak. Ammo bu jangni shaxsan men ko'rgim kelayotgan edi. Bu narsa ko'chirilgan, juda ham yomon xabar. Bu haqda do'stlar o'zingizning fikringizni bildiring. Nezdez bo'lsa bu paytda Conor McGregor Gage bilan jang qilishga ishonmoqda. Chandler yaxshi bola, ammo g'olib bo'la olmaydi. Bundan tashqari Conor bilan jang qilmaydi. Mani fikrimcha Conor va Gage jang qilish kerak. Bu jang keyingisi bo'ladi. Ammo Gage o'zini qanaqadir qilib aytgandek zo'r boladek tutishi mumkin va qanday bo'lishini keyin ko'ramiz. U hech kim bilan jang qila olmaydi. U kim bilan hozir jang qila oladi? Aynan shu sababdan men UFC'dan ketdim. Men jang qiladigan odam yo'q edi, deb aytib o'tdi Nezdez. Ammo do'stlar, Nate va Conorni trilogiyasi bo'lishi kerak. Buni hamma kutmoqda. Bundan tashqari Nezdez UFC'ga qaytib kelmoqchi. Dana White ham unga eshiklar har doim ochiq ekanligi haqida gapirgandi. Uni gapiga do'stlar o'zingizning fikringizni bildiring. Izrael Adesanya bo'lsa bu paytda Blahovich va Pereira jangiga fikr bildirdi. Alex g'olib bo'ldi. U yarim og'ir vaznda yaxshi ko'rindi. Jang dengiz sathidan juda ham baland edi va albatta bu ta'sir o'tkazadi. Jang juda ham mayyor edi. U to'g'ri ish qilardi. G'alabani olishga harakat qilardi, ammo bu narsa yetarli emas edi. Endi Alex Izzy bilan kamarga jang qiladi. Katta ehtimol bilan shunday bo'ladi, deb aytib o'tdi Izrael Adesanya. Do'stlar, shaxsan men Blahovich g'alabasini bu jangda ko'rdim, ammo Pereira'ning qo'llarini ko'tarishini bilardim. Chunki tasavvur qiling, Pereira hozir endilikda Izzy bilan jang qiladi va kamarni bo'lsa, Izrael Adesanya bilan juda ham dahshatli va shov-shuvli jang bo'ladi. Va UFC show mashinasiga, PR mashinasiga bu juda ham kerak. Bu haqda nima deb o'ylaysiz? Sobiq chempion Jamal Hill bo'lsa bunga fikr bildirdi. "Bizning divizionga xush kelibsan. Meni ko'rgan narsam hayron qoldirmadi. Uni uslubidan ko'p narsa o'rgandim va biz uchrashsak, albatta unga qisqa tun bo'ladi. Alexni keyingi raqib bo'lmayman. Men chetdan kuzatmoqdaman," deb aytib o'tdi Hill. Ha, Hill hozirchalik travma olib chiqib ketgan va shunga katta ehtimol bilan Izzy Prochazka va Alex Pereira jangi bo'ladi. Va albatta bu jang g'oyasi sizga yoqayotgan bo'lsa, do'stlar, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Bu paytda Conor McGregor Justin Gage'ni nokaut qilish haqida gapirgandi. Justin Gage bo'lsa Conorga javob berdi: "Katta bola, shartnomaga imzo qo'y. Ugh, do'stlar, juda ham dahshatli jang bo'lgan bo'lardi, ammo bu narsaga Conor McGregor menimcha hali beri rozi bo'lmasa kerak. Chunki Justin Gage hozir o'zini cho'qqisida va Conor McGregorni osonlikcha yo'q qilishi mumkin. Ammo boshqa tomondan Conorga bu juda ham katta motivatsiya bo'lishi mumkin qaytishiga va haqiqatan ham unda ham imkoniyatlar bor. Do'stlar, bu jang bo'lsa kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysiz? Bu haqda fikringizni pastga yozib qoldiring. Do'stlar, mingta dahshat like yig'ilishi bilan Paulo Kostan bergan intervyusini chiqaraman. Hammaga e'tibor va prosmotr uchun rahmat, dahshat armiyasi.